Yetti tepalik shahrimda g'uncha gulimdan ayrildim. Na o'limni tushunmoqlik, na da undan qo'rqmoqlik ayb. Nozim Hikmat. O, xayollari chuvalashgan ko'yi to'xtadi va atrofga alangladi. Bu joylar unga tanishday ko'rindi. Biroq tor ko'chani ilk dafa ko'rib turishi edi. Bir ikki qavatli uylar, titig'i chiqib ketgan hovlilarning bat qorishiq bo'ylari, eshiksiz, derazasiz devorga borib taqalgan dig'iriq, boshi berk ko'cha, hammasi o'g'a vaqtiyu ko'nglidan olis, chirkin xotiralardan sizib o'tgan aralash quralash tushlarning antiqa olamini eslatar edi. Bolalik xotiralarmikin bu? Yo'q. Uning bolaligi bu mahallada kechmagan. Balki ancha yillar oldin bu yerga biror qarindoshi, do'sti yoxud tanishinikiga mehmon bo'lib kelgandir. Eslay olmadi. Uyi bilan ishxonasi o'rtasidagi yo'l bu yerdan o'tmagan. Biror marta bo'lsin, ko'ngliga shaharning o'ziga daxli bo'lmagan mahallalarda sanqish g'ulg'ulasi ham tushmagan edi. Unda nega hamma narsa ko'ziga xuddi bu yerni qarichilab o'lchab chiqqanday tanish tuyuladi. Vujudini kemirgan tashvish, g'alati besaramjonlik hissi, mash'um bir tuyg'u qayerdan doridi? U soatiga qaradi. Yarim kecha. Komendantlik soati boshlanishiga juda oz qolgan edi. Nega bu yerga kelib qoldi o'zi? Qachondan beri mana bu notanish ko'chalarda sanqib yuribdi? O, qanchalik tirishmasin, birorta savolga ham jo'yali javob topa olmadi. Shu holiga ichuvchi bo'lganida ham go'rga edi. Ha, endi ichgandan keyin bo'lib turadi-da. O'zi ham bilmay, gadoy topmas joylarga kelib qopti desa. O'lganning ustiga tepganday, yuragiga kirib olib, sal bo'lmasa bosinqirashu vahimaga aylanayotgan xavotirni aytmaysizmi? Xuddi hozir bir ikki daqiqa ham o'tmay, dahshatli bir falokat ro'y beradiganday ko'ngilni alag'da qilayotgan tutqich bermas his. U qo'qqisdan o'zini tor yo'lakli dig'iriqqa devorga tikilib turganini sezib qoldi. O shart burildi-da yo'lak bo'ylab yurib ketdi. Muyulishga qayrildi-da yana devorga, teshik tuynuksiz devorga ro'para keldi. Miyasiga qamalib qoldimmi degan xayol urdi. Lekin zum o'tmay ko'zi devordagi ensiz eshikka tushdi-yu shoshib shu tomon yurdi. Uni itarib ochdi-da o'zi kutgan hovliga emas, xuddi hozirgisiga o'xshash boshqa bir tor yo'lakka chiqdi. Shu zahoti yelkasidan tog' ag'darilganday bo'ldi. Shundagina u o'zini qo'rqitib yuborgan narsa uzoqdan kelayotgan elas-elas tovush ekanini angladi. O'sha tovushni bo'g'iq yig'isig'i deb o'ylagan ekan. Nariga ko'chaga chiqib, aniq-tiniq eshitib bilsa, u bor yo'g'i motor shovqini ekan. Qo'shilgan mashinaning motori. Biroz o'tib, motor qiziydi-yu mashina jo'nab ketadi. Ammo bemahalda. Bu ham yetmaganday, qatnovga mo'ljallanmagan jin ko'chalarda mashinaga balo bormi? Hali ko'zi tushmagan mashina yuragiga g'ulg'ula sola boshladi. Hali sababini tuzukroq anglab yetmay turib, uning ko'nglidan bu mashinaga illo billo ro'para kelmay, tezroq qochib qolish kerak degan fikr o'tdi. O qadamini tezlatdi va mashinaning sasi yaqinlashayotganini eshitdi. Vahimaga tushib qolib, qocha boshladi.
Yo'l-yo'lakay mashina tor yo'lakdan katta tezlikda o'tib keta olmaydi-ku, deb o'ylab borar edi. Motor shovqini orqa tarafdan unga juda yaqin kelib qoldi. U o'zini majburlab o'girdi. 20 qadamcha narida ko'chani to'ldirib, o'zi tomon bostirib kelayotgan katta qizil limuzinni ko'rdi. Joni shirinlik qilib, yoniga borib qolgan birinchi eshikni yoq itarib ochib, xuddi singib yo'q bo'lib ketmoqchiday, nafasini ichiga yutgancha devorga qapishib oldi. Ayni choqda motorning ovozi pasayib qoldi. Mashinani o'chdi deb taxmin qilish mumkin edi. Biroq qizil limuzin o'chmagan, faqat tezligi susaygan edi. U ortiga o yopishib olgan eshikka tobora yaqinlashib kelar edi. Va o mashina saloni bo'sh ekanini ko'rish uchun naq eshikning ro'parasiga kelib to'xtadi. Salon bo'sh, bo'm-bo'sh edi. Haydovchining o'rnida hech kim yo'q edi. U odatdagidek 7 ga to'g'rilab qo'yilgan soat zangidan uyg'onib ketdi. Garchi dahshatli tush titrog'i o'tib ketmagan bo'lsa-da, uyi yotog'ida ekanini, ko'rganlarning hammasi tushida sodir bo'lganini anglab, dam o'tmay o'ziga kelib qoldi. Kulimsirab, bosh irg'ab qo'ydi. Yangi kun boshlanayotgan edi. O'rnidan turishi, yuvinishi, soqol olishi, choy ichishi va ishga jo'nashi lozim edi. Qilinishi kerak bo'lgan bugungi ishlar ularning kechagi, ertangi, bir yil, 10 yil oldingi, 1 yil keyingi yumushlar bilan zerikarli o'xshashligi esiga tushib ketdi. U garchi imkoni bo'lmasa-da, yana bir pas mizg'ib olib o'zini aldamoqchiday ko'zini yumdi. Lekin azaliy odati pand berib, kravatidan turib ketdi. Bugun ham umrining odat bo'lib qolgan kun tartibiga rioya qilishi shart edi. O, yarim soatdan so'ng o'zi so'qqa bosh yashaydigan kvartirasining eshigini tambalab, zinapoyadan pastga yenib borar edi. U 5 daqiqadan so'ng 7-chi avtobusga o'tirib, metro stansiyasiga yetib borishi, metroda esa 4 bekat yurishi, so'ng metrodan chiqib ishga, to'g'rog'i ish joyiga yetib borishi uchun 100 qadam yurishi kerak edi. 18 yildan beri shu holat bir vaqt, bir ulov, bir yo'nalishda aynan takrorlanar edi. Dam olish kunlari, ta'tillar, betob kunlarni hisobga olmaganda 18 yil. O sigaret tutatgancha podyezd eshigidan tashqariga chiqayotib, ro'parasidagi piyodalar yo'lkasi yonida turgan qizil limuzinni ko'rib qoldi. U bir sapchib tushdi-da, qadamlari sustlashdi. Bu o'sha tushida ko'rgan limuzin ekaniga qasam ichib, shahodat berishi mumkin edi. Xuddi tushidagidek, mashina ichida hech kim yo'q edi. Biroq oyloq tushidan farqli o'laroq, hozir ko'cha tonggi quyosh nurlaridan charog'on, u yerda biror sir ko'zga tashlanmas va binobarin qizil limuzin biror xatar tug'dirmayotgan edi. Mashinaga o'xshagan mashina, biror avlo joyi yo'q. Oddiy mashinalarday turibdi joyida. Balki o uni ko'rgandir-u, parishon xotirligi bois e'tibor bermagandir. Bir marta ko'rgan mashina esa g'ayri-ixtiyoriy tarzda botiniy ongiga o'rnashib olib, tushiga kirib borish uchun payt poylab yotgandir. Kuchanib, xarsillagancha yaqinlashib kelayotgan eski avtobusni ko'rgan o bekat tomon ildamladi-da, doimo tirband yuradigan avtobusning orqa eshigidan turtinib surinib ichkari kirib oldi. Beixtiyor uning derazasidan uyi tomon ko'z tashladi. Qizil limuzin hamon o'sha joyda turar edi.
ikki bekat yurilgandan so'ng aksariyat yo'lovchilar tushib qoldi. O esa bo'shagan joylardan biriga cho'kib, u yoqdan bu yoqqa shoshib o'tayotgan yo'lovchilarga, avtobusni quvib o'tayotgan, qarama-qarshi tarafdan kelayotgan mashinalarga, o'zi yonidan ming martalab o'tib qaytgan uylarga parishon xotir boqar, fikrini bir yerga jamlashga tirishar edi. Endi u avtobusni chapdan yoki o'ngdan quvib o'tayotgan mashinalarni, xuddi nimandir izlayotgan yoki kutayotganday sinchiklab kuzata boshladi. Miyasidagi g'ira-shira hislar aniq bir fikrga do'ndi-yu, beixtiyor istehzoli kulimsiradi. Izlayotganim anavi qizil limuzin emasmi? Uni ko'rmaganimga ham ancha bo'ldi. Odam sog'inar ekan. U avtobusdan tushib 10 qadam ham yurmagan edi, metroga kirish joyi oldidagi yo'lkaga taqab qo'yilgan qizil limuzinga ko'zi tushdi. Yana mashina ichida hech kim yo'q edi. O metroning o'zi yurar zinasidan enib borar ekan, balki shaharga qizil limuzinlarning anchasi keltirilgani uchun ham ularni har qadamda uchratayotgandirman, deb o'yladi. Bu ham yetmaganday, tushlarga kirib chiqishini aytmaysizmi? U kulimsirashi notabiiy chiqqanidan ijirg'andi. Yelkasida yengil bir qaltiroq turdi. Agar bu o'sha mashina bo'lsa-chi? Meni ta'qib qilib yurgan bo'lsa-chi? Shu asno miyasiga rasoroq boshqa fikr urdi. Yana nima? Ta'qib qilar emish. Sening kimga ham keraging bor? Shuning barobarida u yana o'sha qizil limuzinni uchratsam, albatta nomer belgisiga qarab olaman, deb ko'ngliga tugib qo'ydi. Oh, demak, sen buni ikkalasi ham bir mashina deb o'ylayotgan ekansan-da. Ko'ramiz hali. Yuragiga tushgan g'ulg'ula bilan andarmon bo'lgan u umrida birinchi marta tushishi kerak bo'lgan bekatdan o'tib ketib qolibdi. Qarama-qarshi tarafdan kelayotgan poyezdga o'tirib, ortiga qaytishga majbur bo'ldi. U metrodan chiqayotib, yana qizil limuzinga duch keldi. Bu safar ajablanmadi ham. Faqat ichida hech kim bo'lmagan mashinaning raqamiga ko'z tashladi. 19-91. Tanish bilishlik qilib olingan nomer. Amaldagi yilga ham to'g'ri keladi. 1991 yil. Nima bo'pti shunga? U yelka qisib qo'ydi. Oddiy o'xshashlik. U kundalik qatnov yo'lining so'nggi bo'lagi bo'ylab idorasi tomon odamlar ekan o'ylab qoldi. Nahotki tahririyat oldida ham qizil limuzin turgan bo'lsa. Shu yo'g'i ham yetar. Bo'lishi mumkin emas. U odimlayotgan yo'ldan bo'lak metrodan tahririyatga olib boradigan yo'lning o'zi yo'q. Demak, qizil limuzin uni quvib o'tishi kerak edi. Shunda uning haydovchiga ko'zi tushgan bo'lar edi. Axir bu mashinalar o'z holicha kesib yuradigan tush emas-ku? U atrofiga, o'zini quvib o'tayotgan mashinalarga zo'r berib tikilar. Lekin na ular ichida, na tahririyatlar binosi yoniga qo'yilgan avtomobillar orasida qizil limuzin bor edi. U liftda 8-chi qavatga ko'tarilib, o'z kabinetiga kirdi. Kabinet derazalari hovliga qarar edi. Shu paytgacha e'tibor qilmagan ekan. Lekin hozir ilk marta afsuslandi. Derazadan ko'chaga boqib, tashqaridagi mashinalarni kuzatib o'tilishi mumkin edi. Qizil yo'q. Esimni yeb qo'yganga o'xshayman, deb o'yladi u jahli chiqib.
Nega eskushim shu jin urg'ur qizil mashinada bo'lib qoldi o'zi? U kun bo'yi tahririyat ishlari bilan mashg'ul bo'ldi. Ertan chiqadigan gazetaning korrekturasini o'qidi. Indin chiqadigan sonning materiallarini tahrir qildi. Xatlar bilan tanishdi. Shular bilan andarmon bo'lib, tamata qilib olish ham xayolidan ko'tarilibdi. Soat 4 larga borib, ochiqqanini sezdi. U 6-chi qavatdagi bufetga tushdi. Bufetning derazasi ko'chaga qarar edi. U tushlikka pul to'layotib, beixtiyor derazadan tashqari mo'raladi. Pastdagi mashinalardan birining rangi qizil edi. O'sha bo'lmasin tag'in. U o'zi ham hayron qolgan qiziquvchanlik bilan taxminini tekshirib ko'rmoqchi bo'lib, liftda 1-chi qavatga tushdi-da, ko'chaga chiqib, mashinaning oldiga bordi va nomeriga qaradi. 19-91. U nigohlarini qizil limuzinga qadab, hozir bir falokat ro'y beradiganday joyda tik qotib qoldi. Ehtimol, kimdir mashinaning yoniga kelib, unga o'tirishini va bu noxush hodisaga barham berishini kutgandir. Lekin hech kimdan darak bo'lmadi. Ish kuni tugab borar, tahririyatlar oldiga qo'yilgan mashinalarga egalari kelib o'tirar va jo'nab ketar edi. Asta-sekin ularning qatori siyraklasha bordi. Qolgan 5-6 mashina orasida qizil limuzin ham bor edi. U adafatan o'zining anchadan beri yo'lkada mashinalar oldida kimnidir yoki nimanidir kutib turganini sezib qoldi. Bu kutishdan foyda yo'q edi. Bu yerda ertalabgacha qoqqan qoziqday qaqqayib tursa ham nafi bo'lmasligi, qizil limuzinni minib ketgani hech kim kelmasligi turgan gap edi. Negadir bunga ishonchi komil edi. Boz ustiga, hozir uyimga jo'nab ketsam, uni ertalabgiday uyimning eshigi oldida ko'rishim aniq degan ishonch ham paydo bo'ldi. Nega bu g'alati ishonch miyasiga o'rnashib qolganini tushuntirib bera olmasa ham, vaziyat shunday edi. O uyiga jo'nadi. Aftidan mashinalarni kuzatish joniga tekkan, shuning uchun o'tgan ketgan yo'lovchilarga e'tibor qilmas edi. Ko'nglida buning oqibati yaxshilik bilan tugamaydi degan bir alaqdalik bor edi. U xuddi begona shaharga borib qolganday ahvolda edi. Tabiiyki, bu his unga yangilik emas. Keyingi 2-3 yil ichida o'z shahrini taniy olmay qolgan edi. Shaharning dag'allashgan manzarasini tanish mushkul. Eski hamshaharlari boshqa birovlarga almashtirib qo'yilganday edi. Aslida ham shunday edi. Shaharda uning do'stlari, og'aynilari, hatto tanishlari kundan kunga kamayib borardi. Hatto shahardagi binolar, ko'chalar, maydonlar oldingi qiyofasini yo'qotdi. Xiralashdi, tundlashdi, dag'allashdi. Ilgarlari o uydan 100 qadam yurmayoq, albatta 2-3 tanishini uchratar edi. Bugun esa shaharni soatlab kessa ham biror tanishi bilan salomlashishi dargumon. O mana shunaqa g'ussali xayollar bilan metroga yaqinlashayotib, yo'lka bo'yida 1991 raqamli qizil limuzinni ko'rib qoldi. Bu yerga qachon, qanday qilib kelib qoldi ekan? Axir tahririyatdan bu yergacha faqat bitta yo'l bor. U hozirgina shu yo'ldan yurib keldi. Yo'lida hech qanday qizil limuzin uchramagan edi-ku. Yo har doimgi parishon xotirligi sabab e'tibor qilmadimikan? Nima bo'lganda ham mashina bu yerda paydo bo'lgan, ichida esa yana hech kim yo'q edi.
Oning ko'nglidagi ayqash, uyqash hislarni bir nom bilan atash mushkul, ammo bularning yoniga bir narsa qo'rquv kelib qo'shilgani aniq edi. Kimdir shaxsan uni tushuniksiz bir o'yinga tortayotgan, bu o'yin u ishga qatnaydigan yo'l bo'ylab davom etayotgan edi. Nachora u ichidan gupirib kelayotgan g'azab bilan, mayli o'yin bo'lsa o'ynaganim bo'lsin, lekin uning qoidasini, raqiblarim kimligini bilishim, hech bo'lmasa ko'rishim kerak-ku, deb o'yladi. U metro vagonida shularni o'ylab ketdi. Demak, ular O'ning qatnov yo'lidan xabardor. Iziga tushgan. Xo'sh, buning nima qiyinchiligi bor? Bu ularning qo'lidagi kuzir. Kim ekan o'shalar? Bilganida bormi? Balki o'shanda boshqacharoq o'yin bo'lar. Uning qoidasi bo'yicha o'ynalarmidi? Mayli. Kuzir ularning qo'lida bo'lsa, o'yinni buzish mening qo'limda. Hozir har doimgiday metroning o'zim tushadigan stansiyasidan chiqsam, o'sha qizil limuzinni ko'rishim aniq. Men esa 4-chi stansiyadan emas, 2-sidan chiqaman. Nega aynan 2-sidan chiqqanini u metrodan ko'chaga chiqib angladi. Bir zamonlar u deyarli har kuni metroning aynan shu stansiyasidan chiqar. Ammo 2 yildan beri bu yerlarda qorasini ko'rsatmagan edi. Bu yerdan 2 odim narida kotiba yashar edi. Hamma balo shunda ekan. Kotiba ularning tahririyatida ishlar edi. Kunlardan bir kuni, to'g'rog'i bir tuni, kotiba bilan O'ning gazeta soniga navbatchiligi to'g'ri kelib qoldi. Ular yarim kechasi gazetani topshirib, ko'chaga birga chiqishdi. Tabiiyki, O uni uyigacha kuzatib qo'ydi. Undan bundan, ishdan, xodimlardan, ob-havodan, turmush tashvishlaridan gaplashib o'tirishdi. Birga ishlashayotganiga bir yil bo'lsa ham, hali biror marta ham bunga o'xshash ko'ngilga erk beradigan vaziyatga tushmagan edi. Endi esa bo'lar bo'lmas narsalar haqida valdirar ekan, negadir ikkalasi ham bu kech bir-biridan ayrilmasligiga ishonar edi. Yo'q. Faqat bugun, faqat bir kecha emas. Buni keyinchalik kotiba ham bo'yniga oldi. Kotiba yosh, dirkillagan, buning ustiga go'zal edi. Bu ham yetmaganday bir o'zi yashar edi. O esa bo'ydoq edi. Hozirgiday. Har doimgiday. Bu voqea ro'y berganidan beri oradan 5 yil o'tdi. Demak, o'sha paytlar o 5 yosh kichik edi. Kotibaning kamtarligini hisobga olsak, u qilgan nim ishora, nim taklif va nim da'vatlarni bir piyola choyga kirsangiz deb tushunish mumkin edi. O esa niyatiga yetish uchun alam bilan cho'ntaklarga shapillatib urib, shumlik qildi. Gugurt faqat uyda bo'lishini bila turib, kotibadan gugurt so'radi. Lekin gap bunda emas. Muhimi, o'sha so'lim kecha ularning bir-biriga so'zlagan so'zlari ham, imo ishoralari ham, hammasi tabiiy va yarashiqli edi. Kech bo'lib qolgani eslariga tushganida, metro allaqachon yopilib bo'lgan edi. O, kotibanikida yotib qolishga majbur bo'ldi. Bu ham juda tabiiy bir yo'sinda kechdi. Ishqiy munosabatlari 3 yil davom etdi. Bu orada ular bir-biridan to'yib qolgan, hattoki charchagan ham edi.
ikkalasini bog'lab turgan ko'rinmas rishta asab tolasiday taranglashib, og'riqsiz uzilar holatga kelgan edi. Gapning indallosi har narsaning intihosi bor. Shuning uchun bo'lsa kerak, kotiba tashlandiq bo'lgisi kelmay, tahririyatdan bo'shab keta qoldi. Ishdan ketgandan so'ng oradan bir oy o'tib, o qo'qqisdan uni yo'qlab bordi. Kotibaning uyiga mehmon, yangi ish joyidagi dugonalar kelgan ekan. U uni sovuq qarshi oldi. Shu sababli odamgarchilik yuzasidan bir pas o'tirib, xayr-xushga tushib qoldi. Oradan bir hafta o'tib, yana keldi. Bu safar u uyida yo'q ekan. Keyinchalik yana bir bor yo'qladi. Topolmadi. Shundan so'ng yana ishga ko'mildi qoldi va uni unutdi. Bu ayriliq unga na noqulaylik tug'dirdi, na og'riq berdi. Yuragi aqalli qilt etmadi. Qizni deyarli sog'inmay ham qo'ydi. U bir o'zi yashashga o'rganib ketgan, yolg'izlik uning tabiiy amoli bo'lib, bundan aziyat chekmas edi. O ba'zan ayollar bilan tanishar, don olishar, ularni uyiga olib kelar yoki ularnikiga mehmonga borar edi. Tabiatan kamgap bo'lgani uchun tanmaganlar u bilan birga o'tirib qolsa, zerikkanidan tars yorlar darajaga borar edi. Shuning uchun ham u bilan tanishlik nari borsa 1-2 soatdan oshmas edi. O tanishini oylab eslamasligi mumkin edi. U ikkinchi bekatda tushib metrodan chiqdi. Hech bir limuzin yo'q edi. Bundan ajablanmasa ham bo'ladi. Uning bu yerdan chiqishi kimning xayoliga ketdi deysiz? O'zining ham miyasiga bu fikr tasodifan kelib qoldi. Oyoqlarining o'zi uni eski odati bo'yicha kotibaning uyiga boshlab keldi. Tanish zinapoya. Ikkinchi qavatda siniq bir zina bor. Qoqilib peshonangni g'urra qilging kelmasa, ehtiyot bo'lgan ma'qul. O 3-chi qavatga chiqib, xuddi kechagina bu yerdan ketgan u. Orada 2 yillik ayriliq bo'lmaganday, uning eshigiga qo'ng'irog'ini bosdi. Eshik ortidan qadam tovushlari va qisqa savol eshitildi. Kim u? U javob berdi. Eshik ochildi. Kotiba O'ga hayron tikilib qoldi. Senmisan? Qanday shamol uchurdi? U shu yaqin atrofda bir ishim bor edi. Bir yo'la seni ham ko'rib ketay dedim, deb ming'irladi. Ular hamon ostonada gaplashib turar edi. Nihoyat ayol uni ichkariga taklif qildi. Kir, dedi ayol. Faqat uzr, uy to'zib yotibdi. Mehmon kelishini kutmagan edim. Xona g'alati bir ahvolda edi. Bo'm-bo'sh, mebelsiz. Faqat devorda bir oyna qolgan. Surat romlari osilgan mixlar, rangi o'ng'ib ketgan gul qog'ozlardagi yillar bo'yi osilib turgan o'sha suratlar o'rnida qora kvadratlar qolgan edi. Xona kunjidagi karton qutilarga kitoblar joylangan, qutilarga sig'may qolganlari yerda, deraza rapida sochilib yotar edi. Devordagi oyna O'ning yodiga kotibani suygan onlarini soldi. U esa O'ning oynaga tushgan nigohidan xayoliga nimalar kelganini o'qib oldi. Xona burchagidagi parket rangi polning boshqa joylaridan bo'lakcha edi. Yerdagi qora to'rt burchak ular bir-birini suygan kravat o'rni edi. O hatto pujinalar g'ichir-g'ichirni ham eshitganday bo'ldi.
xayrlashishga keldingmi? Deb so'radi ayol o'rtada cho'zilib ketgan o'ng'aysiz jimlikni buzib. Qanaqa xayrlashish? Tushunmadi u. Yo, ko'chayapsanmi? U tasdiqlab bosh irg'adi. Uyingni almashtirdingmi? Yo'q. Vatanimni. U bir pas jim qoldi-da, so'ngra gap qotdi. Nima ham derdim? Hozir bu urf bo'lgan. Sir bo'lmasa, qayerga? Uzoqqa. Nim tabassum qildi ayol. Boshqa qit'aga. Okean ortiga. O, kotibaning onasi juhud bo'lganini, Amerikada qarindoshlari, xolasimi, tog'asimi borligini esladi. Buni unga ayolning o'zi aytgan edi. Qachon ketyapsan? Indinga, dedi u. Hammasini sotdim. Bugun kravatni ham olib ketishdi. Bugun yerda yotib uxlashimga to'g'ri keladi. Mana bu kitoblarchi. Ularni ertaga olib ketishadi. Keyin birdaniga esiga tushib qoldi. Oshxonadan ikkita stakan topsa bo'ladi. Hozir senga choy qo'yib beraman. Keragi yo'q, dedi u. Lekin kotiba oshxonaga ketib bo'lgan edi. U metro stansiyasiga qaragan deraza yoniga keldi va ko'chaga qaradi. Keyin o'zining oynadagi aksiga ko'z tashladi. Yuz salqigan, ko'zlari ostidagi xaltachalar, ajinlar, sochi oppoq boshi. Biroq sochi oqarmagan. Aksincha mog'orlab ketganday taassurot qoldiradi. U ilingan kitobni qo'liga olar, ularni parishon xotir, hech bir maqsadsiz varaqlar qaytib joyiga qo'yar edi. Eski ensiklopediyalar, ko'p tomliklar, lug'atlar, ma'lumotnomalar deganday. Ularning orasida nodir kitoblar ham bor edi. Ko'p sahifalarning hoshiyalari qalamda qo'yilgan belgilar bilan to'lib toshgan, matnning o'zida esa tagiga chizilgan joylar ko'p edi. Bu kitoblar shunchaki o'qilmagani shundoq ko'rinib turardi. U oshxonadan ikkita suyanchiqsiz kursi keltirib, bittasini O'ga uzatdi. O'tir. Yana qaytib borib, bir stakan choy bilan qandon olib keldi-da, ikkinchi kursiga qo'ydi. Juda boy kutubxonang bor ekan, dedi u. Bilmagan ekanman. Sen nimani bilarding o'zi? Hazil bilan qo'l siltadi ayol. Ota-onamdan qolgan. Keyinchalik o'zim u bu kitobni sotib olib qo'shganman. O e'tibor qilmay bosh chayqadi. Sening xayoling doim boshqa yoqda bo'lar edi. Ichkariga kirishing bilanoq menga ot qo'yib to'shakka tortar eding. Ishing bitgandan keyin esa tezroq juftakni rostlab qolish uchun tinmay soatingga qarar eding. Men esa seni bunday noqulay vaziyatdan qutqarish uchun shoshilyapsan, ishing bormi deyman, der edim. Sen bo'lsang, ha, zarur ishim bor, ketmasam bo'lmaydi, deb qochib qolar eding. Xuddi shunday bo'lganini o ham esladi. O'sha paytlar bu haqda ko'p gaplashilgan, ammo hech kim hozirgiday befarq emas edi. Bora-bora suhbatlar tobora zerikarli, achchiq tiziq tus ola boshladi. Ularning asta-sekin bir-biridan sovushiga ehtimol shu ham sabab bo'lgandir. Uning o'sha eski, mutlaqo bema'ni suhbatlarga qaytish istagi yo'q edi. U plastinkani o'zgartirdi. Xoshiyadagi belgilarni otang qo'yganmi? Dedi u qalamda qo'yilgan belgilarni ko'rsatar ekan. Ba'zilarini otam, ba'zilarini esa onam, dedi u kulib.
Har qalay, men qo'yganim yo'q. Otang inglizchani bilarmidi? Ha, nemischani ham, forschani ham. Bu kitoblarni kimga qoldirib ketyapsan? Ularni sotdim. Sotdim? Kimga? Har xil odamlarga. Birovni bir xil kitoblar qiziqtirsa, boshqalarni boshqasi. Achinmaysanmi? Axir ularda ota-onangning qaydlari bor-ku. Nachora. Gap bilan qorin to'ymaydi. Ota-onam ham, kitoblari ham o'lib ketdi. Mening esa hali yashashdan umidim bor. Kitoblarni ham o'ldi deyapsanmi? Qanaqasiga? Nimasini tushunmaysan? Mana bu kitoblarni o'qigan, yiqqan, ular haqida o'ylagan va hayotimning bir bo'lagiga aylandi deb hisoblagan odamlar o'lsa, kitoblari ham ular bilan birga ketadi. Ya'ni kitob ham qazo qiladi. Yangi xo'jayin qo'liga o'tgach, endi ular oldingi kitob bo'lmay qoladi. Ba'zi birovlar kitobsiz yashay olmaydi. Lekin men ular sirasidan emasman. Hazil qildi u. Ko'rib turganingdek, ularsiz ham binoyda yashab yuribman. Men ko'p narsasiz yashashim mumkin. Masalan, vatansiz ham, dedi u atay chaqib olish uchun. Masalan, muhabbatsiz ham, qo'shib qo'ydi u mayus. O, avvallari kotibani bunaqa holda ko'rmagan uchun qiziqsinib qaradi. Lekin davom etdi biroz jim qolgandan so'ng. Kitobni, uni o'qishni, o'ylashni yaxshi ko'raman. Mazmunini emas, umuman u haqda o'ylashni. Mana, o'zing ko'r. Mana bu kitoblarning aksariyati 50 yillab sen bilan birga yashaydi. Tokchalarda birga turgan, yonma-yon turaverganidan bir-biriga ham o'rganib qolgan. Ba'zan ichidagi fikrlar biridan ikkinchisiga o'tganday. Qahramonlari kechasi hamma uyquga ketganda bir-birinikiga mehmon bo'lib borganday. Suhbatlashganday, bahslashganday, janjallashganday tuyuladi. Xuddi men bilan senga o'xshash. Ularning har biri bir olam. Bizlar janjallashmaganmiz. Ha. To'g'ri. Endi buning ahamiyati yo'q. Har holda mana shu kitoblar bir oila edi. Endi esa ular bir-biri bilan xayrlashmoqda. Chunki oila tarqab ketyapti. Ertaga ular bir-biridan uzoqda. Shaharning boshqa-boshqa taraflarida turli odamlarning qo'lida bo'ladi. Boshqa hech qachon ko'rishmaydi. Kotiba jim qoldi va qo'shib qo'ydi. Xuddi men bilan senday. Rahming kelyaptimi? Dedi u kitoblarni nazarda tutib. Yo'q. Endi kelmayapti. Deb javob berdi o'zi bilan o'ni nazarda tutar ekan. Hali shunaqaman de. Dedi o xayolchan. Nega oldinroq bunaqa gaplashmagansan men bilan? Esingda bo'lsa, sen bu yerga gaplashgani kelmas eding. Jahling chiqmasin. Yo, gapim noto'g'rimi? Ishdagi suhbatlarimiz o'ta rasmiy edi. Bilmadim, mengami yoki o'zingga gap tegishidan qo'rqar eding. Uyda esa sen o'ylama. Men hozir faqat bo'lgan gapni aytayapman. Senga hech qanday davom yo'q. Kulgiliku. Oqar suvlar alla zamonlar oqib ketdi. O bu yoqqa kelayotganda bu gaplar xayolida ham yo'q edi. Lekin ilk uyg'otib yuborilgan xotiralar uni maylini qo'zg'ab yubordi. Va ular hech qachon bir-birini mana shunday shib-shiydam devorlar orasida
bo'm-bo'sh yerda. Sochilib yotgan kitob va gazetalar orasida suymaganini o'ylab xayoli qochdi. Ko'ngli sust ketib, kotibaning yoniga bordi. Quchmoqchi bo'ldi. Biroq u muloyim, ammo keskin qarshilik ko'rsatdi. "Keragi yo'q," dedi kotiba. Oqar suvlar oqib ketdi. Oldinlari seni eslab turar edim. Lekin keyingi paytlarda tushlarimga ham kirmay qo'yding. Ketish oldidan sen bilan xayrlashib ketish istagi yuragimga o'rnashib qolgan ekan. Boshimdan ko'p marta o'tgan. Biror istak yuragimga o'rnashsa, amalga oshmay qolmaydi. Mana o'z oyog'ing bilan kelib o'tiribsan. Rostdan ham ketayotganimni eshitmaganmiding? Eshitganim yo'q. Tasodifan kirib qoldim. Bir ishim bor edi. Qanaqa ish ekan? O, qizil limuzinni og'zidan gullab qo'yishiga sal qoldi. Lekin ayni vaqtida tilini tiydi. Nimani ham aytardi? Shu bugunning o'zida bitta mashinani 2-3 marta ko'rganinimi? Nima bo'pti shunga? Ko'rsa ko'ribdi-da. Keyin esa kotiba o'zidan juda uzoqlashib ketgan edi. O bilan xuddi boshqa dunyoda turib gaplashgandek gaplashdi. Oning ko'nglida qo'qqisdan o'ziga befarq qarab turgan oynani chil-chil sindirish istagi qopdi. Biroq oynani sindirish baxtsizlik keltirishini ayni vaqtida eslab qoldi. U shu topda na o'zining, na kotibaning baxtsizligiga rozi edi. Balki u uchun hali sirtida ikkovining aksi sovib ulgurmagan muhabbatlari oynasini ham sotgandir. Uni ham boshqa uyga olib ketib, bir begona devorga osib qo'yishar. Balki shunda u sovuq sirtida boshqa hayot, boshqa bir muhabbatni aks ettirar. Faqat xayrlashish qoldi. Endi uni tovushu ovozlar mozoriga aylangan bo'm-bo'sh xona bilan bog'lab turgan narsa qolmagan edi. Ketish kerak. U garchi qayta ko'rishish hech qachon nasib etmasligini bilib tursa-da, mayli. Omon bo'l. Yangi joyda umring ziyoda bo'lsin. Balki yana qachondir qayerdadir ko'rishish nasib etar, dedi. O ostonada kotibaning peshonasidan o'pib, zinapoyadan ena boshladi. Ikkinchi qavatda siniq zinani esdan chiqarib, qoqilib ketdi-da, yiqilishiga bir baxya qoldi. Boshini ko'tardi. U zinapoya supasida turar edi. O tepaga qaraganida qo'l silkib qo'ydi. Jilmayganday tuyuldi. U yo'lida davom etdi. Tepadan yopilayotgan eshikning g'iqillashi eshitildi. Bu g'iqillash kravatning ingragan purjinlarini eslatdi. Shundagina u kotiba bilan vidolashganini teran his qildi. Dapadan yana shuni ham tushundiki, garchi yillab ko'rishmagan bo'lsa-da, kotiba shahardagi yakka-yu yagona yaqin odam ekan. O'ylab ko'rsa, qizil limuzindan faqat unga gap ochishi mumkin ekan. Miyasi oldiga qaytib borib, "Ketma. Oila quramiz.
birga yashaymiz. Kitoblaringni hech kimga sotmaymiz. Yoki hech bo'lmasa, faqat shu kecha birga bo'laylik. Yerga kitoblarni to'shaymiz. Eski gazetalarni yopinamiz. Bir-birimizning pinjimizga kirib, bor dunyoni unutamiz. Deb aytsammikan? Degan fikr keldi. Lekin buning iloji yo'q edi. Hamma narsa hal bo'lganiga, endi hech narsani ortiga qaytarib bo'lmasligiga aqli yetib turar edi. O ko'chaga chiqqanida qizil limuzin shundoq eshik oldida xuddi metin qoyaday savlat to'kib qimirlamay turganini ko'rdi. O ajablanmadi ham. Qizil limuzin uni shu yerga ham topib kelgani tabiiy, oddiy bir gapday edi. Xuddi shunday bo'lishi kerakday edi nazarida. Yuragida qo'rquv yo'q edi. Bamayli xotir metro tomon yurib ketdi. Yomg'ir shivalab yog'ayotgan edi. Go'yo begonalashib qolgan shaharda faqat yomg'irgina unga tanish edi. Hamma narsa begona, butunlay o'zgarib, qadrdon qiyofasini yo'qotgan edi. U tund osmonga qaradi. Bulutlar bilan qoplangan osmongina unga tanish edi. Tanish osmondan tanish yomg'ir inar edi. Nazarida bu yomg'ir o'tmishdan, mangu boy berilgan o'tmishdan yog'ayotgan edi. O metrodan chiqib avtobusni kutib o'tirmadi. Uyiga yayov jo'nadi. Yomg'ir hali ham yog'ayotgan edi. Mana u hozir yana biroz yuradi-da, uyining eshigi oldida qizil limuzinni ko'radi. Albatta ko'radi. Ammo uyining oldiga yetganida na qizil, na qora mashinani ko'rdi. Uyining oldi bo'm-bo'sh edi. Na chora, o'yladi u. O'sha mashinani shunda ko'raman endi. Tong sahar soat 4:30 da to'satdan uyg'onib ketdi. Soat esa zang chalinadigan ertalabki 7 ni kutib, chiqqinlab vaqt sanar edi. Biroq u soatiga qarab hoziroq joydan turishi kerakligini angladi. U o'rnidan turib deraza yoniga bordi. Ko'ngli sezgan ekan. Saharning xilvat ko'chasida uyining eshigi oldida qizil mashina turar edi. Qizil limuzin. U endi nima qilishini aniq bilar edi. U vannaxonaga kirib cho'mildi. Shoshilmasdan soqol oldi. Toza oq ko'ylagini, dazmollangan ko'cha kostyumini kiydi. Eng yaxshi bo'yinbog'ini taqdi. Tuflisini tozaladi. Tashqariga chiqish oldidan xonani ko'zdan kechirdi. Bo'm-bo'sh xonani larzaga keltiradigan soatni bir xayol to'xtatib qo'ysammi dedi. Lekin bu fikridan qaytdi. Endi buning nima farqi bor? Unchalik chekkisi kelmayotgan edi. Chekmay qo'ya qoldi. Chunki so'nggi sigaret, falon, pismadon qabilidagi safsata gaplar esiga tushgan edi. O shoshmay zinadan tushib ko'chaga chiqdi. Ko'cha bo'm-bo'sh va qorong'i edi. Asfaltning ba'zi joylarida kechagi yomg'ir ko'lmaklari qorayib ko'rinar edi. U qizil limuzinning oldiga bordi.
mashinaning eshigi qulflanmaganini bilar edi. Eshik qulflanmagan edi. U eshikni ochdi va rulga o'tirdi. U mashinaning kaliti ham joyida ekanini bilar edi. Kalit joyida edi. U notanish ko'chaga, notanish uylarga, tanish osmonga nazar tashladi. Tiniq osmon havo ochiq bo'lishidan darak berar edi. U kalitni buradi. Telegraf agentligining xabari. Bugun soat 5 larda N ko'chasida avtomobil portlab ketdi. Mashinaga uning o't oldirish qulfiga ulangan portlovchi moslama joylashtirilgan degan taxmin bor. Portlatkichni kim o'rnatgani, mashina, unga o'tirgan, tanib bo'lmaydigan darajada kuyib ketgan jasad kimniki ekani hozircha ma'lum emas. Tergov ishlari olib borilyapti.